Ey, sekin. Voy, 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 voy. Ey, nima qilyapti bu? Mayli, mayli, qizishma, shoshayotgandir-da. Ha, Do'stim, qarab yurmaysizmi, siqib o'tib ketyapsiz. O men normal ketyapman yo'limda. Sal pastroq tushib gaplashavering, chiroyli muomala qilyapman, mani yo'limida. O, menga aql o'rgatma chiroyli gapirishimni. Men normal ketyapman yo'limda. San tushgin bu yoqqa. Yo, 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 tush, San bu yoqqa tushgin. Tush. Bo'ldi, hammasi joyida. Ayb bizada, uzr. Bo'lar ekan u. San bu yoqqa tushgin. Bo'ldi, hayda. Hayda, hayda, hayda. Ey, tush bu yoqqa. Hammasi hayda. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Yaxshi, rahmat. Mana dokument. Kalit. Hisob kitobni kim bilan qilaman? Xo'jayin bilan qilasiz. Mana o'zlari turibdilar. Bo'ldi aka, rahmat. Xo'p. Mayli, sog' bo'ling. Yana 4 ta Malibu olib kelish kerak. Ha, Assalomu alaykum. hozir to'xtab tur. Va alaykum assalom. Keling. Bu xo'jayin sizmisiz? Shunaqa. Do'stim, bir gap bor, eshitganmisiz? Pul insonni o'zgartiradi degan gap bor. Pul insonni o'zgartirmaydi. Aksincha, uni asl yuzini ko'rsatib beradi. Siz yuzingizni ko'rsatib berdingiz.